Alloh Qur'oni Karimda bandalarni yolg'ondan qaytarib, rostgo'ylikka chaqiradi. Yolg'on gapiradigan, yolg'on guvohlik beradigan insonlarni qattiq qoralaydi. Shariatda yolg'on so'zlash mavzusi gunohi kabiralar qatorida turadi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرآن كريمنين 167 أورندا يالغاننين گناه إكنلغي يالغاننين يمن آقبتلرغي ألب كيلشلغي حقدا خبرلر كيلغن الله سبحانه وتعالى Qur'oni Karimning Nahl surasida marhamat qiladiki, Astaizu billah innama yaftaril kadibal ladina la yu'minuna bi ayatillahi va ulaika humul kadibun. Yolg'onni Alloh taoloning oyatlariga iymon keltirmaydiganlar yana to'qurlar. Ana o'shalar ularning o'zlari yolg'onchilardir deb marhamat qilgan. Demak, ushbu oyati Karimaning mazmuniga e'tibor beradigan bo'lsak, yolg'onni Mo'min odam gapirmaydi. Oxiratda Alloh taoloning huzurida javob berishni o'ylagan odam yolg'on gapirmaydi. Uzoq safarga ketayotganda injiqlik qilayotgan bolamizni hozir yetamiz, ozgina qoldi deb ovutamiz. Kichkintoyimizga dori ichirishimiz kerak bo'lsa, juda shirin ekan, mana ichib ko'r deymiz. Yugurib tutquch bermayotgan o'g'limiz yoki qizimizni yonimga kel, konfet beraman deya chaqirib, ammo bermaymiz. Aytish joiz, yolg'onligini bila turib bu kabi usullarni kundalik hayotimizda ko'plab qo'llaymiz. Imom Ahmad rahmatullohi alayh Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan qilgan rivoyatda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, kim bir go'dakka mana bu narsani ol desa-yu, unga hech narsa bermasa, u yolg'onchidir deganlar. Demak, hattoki yosh bolalarga biror narsani berishni va'da qilib turib, bu yoqqa kelgin, mana buni beraman deb chaqirib olib turib, uni bermaslik ham bu yolg'on ekanligi. Mana shu ishni qilishlik bilan u yolg'on gapirganlik gunohini olishini tushunib olsak bo'ladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, munofiqning belgisi 3tadir. Gapirsa yolg'on gapiradi. Va'da bersa, va'dasiga xilof qiladi, unga omonat topshirilsa, omonatga xiyonat qiladi, dedilar. Mana shu 3 sifat bir kishida jamlansa, u haqiqiy munofiqdir. Dinimizda yolg'on gapirishdan qattiq qaytariladi. Sabab nima? Yolg'on tufayli jamiyatga ham, kishining oxiratiga ham katta zararlar yetadi. Shariatda yolg'on gapirish uchun ruxsat berilgan holatlar ham bormi? Islomda yolg'on katta gunoh va harom amal hisoblansa-da, undan kattaroq zararni qaytarishlik uchun istisno tariqasida ba'zi holatlarda yolg'on gapirishga ruxsat beriladi. Birinchisi, odamlarning orasini isloh qilish uchun, ikkinchisi, urush paytida jangda dushmandan g'olib kelishlik uchun, uchinchisi, er va xotin orasini o'zaro isloh qilishlik uchun yolg'on gapirishga ruxsat beriladi. Inson biror bir qiyin vaziyatdan chiqib ketishligi uchun ham yolg'on gapiraversin, yolg'on bilan chiqib ketsin deb ruxsat bermaydi. Bu holatda shariatning yo'li muoraza, ya'ni gapni burib gapirishlikka buyuradi. Imron ibn Husayn roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, gapni burib gapirishda yolg'ondan qochish maydoni bor deb marhamat qilganlar. Inson qiyin vaziyatga tushib qolgan vaqtda, og'ir holatga tushib qolgan vaqtda yolg'on gapirmasdan, balki gapni burib mana shu vaziyatdan chiqib ketishligi mumkin bo'ladi. Bunda aytilgan gap sirtdan qaraganda boshqa ma'noda, lekin ichida asli boshqa ma'no ko'zlangan bo'ladi. 1-aprel qanday kun? 1-aprel yil davomidagi 365 kun qatori oddiy bir kun. 1-aprelda hazil mutoyiba qilish mumkin deb, bu kun tufayli yolg'on gapirsa bo'ladimi? 1-aprel kuni yolg'on gapirishlikning gunohi boshqa kunlarda yolg'on gapirishdan ko'ra og'irroq bo'ladi.
Chunki boshqa kunlarda inson turli xil sabablar bilan o'ziga har xil vajlarni sabablarni keltirib yolg'on gapiradi. 1-aprel kuni esa bu kunda yolg'on gapirsa bo'lar ekan degan e'tiqod bilan, tushuncha bilan gapiradi. Shariatimizda shunday qoida borki, shariatda harom qilingan narsani halol sanashlik bu kufrga olib boradi. Shariatda harom deyilgan, gunoh deyilgan narsani gunoh emas, mana bu ishni qilsa bo'ladi, gunoh bo'lmaydi deb aytishlik bilan inson iymonidan ajrab qolish xavfi bor. Qiziqchilik qilish, kimnidir kuldirish uchun yolg'on gapirish mumkinmi? Shariatimizda odamlarni kuldirish uchun ham yolg'on gapirishga ruxsat berilmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan sahobalar so'radilarki, "Ya Rasululloh, siz ham hazil mutoyiba qilasiz-ku?" deganlarida Rasululloh sollallohu alayhi va sallam, "Men haqdan boshqa narsani aytmayman." Ya'ni hazil qilishim mumkin, hazil mutoyiba qilishim mumkin, lekin bunda aslo yolg'on ishlatmayman. Haqiqat bilan, bor narsalar bilan hazil mutoyiba qilaman deb javob berganlar. Fransiyalik olimlar yolg'on gapirish sog'liq uchun zarar ekanligini ilmiy jihatdan asoslab turgan bugungi kunda bu illatning turlari ko'payayotgandek nazarimizda. Hatto kimnidir aldash, qaltis hazillar qilish, yolg'onga asoslangan dasturlar tayyorlash urfga aylanayotgandek go'yo. Yolg'onning bir necha xil turlari bor. Bulardan eng kattasi yolg'on guvohlik berishlikdir. Bundan tashqari eshitgan gapini gapiraverishlik ham bu kishining yolg'onchi ekanligining bir isbotidir. Ya'ni bizga biror bir xabar yetsa, avvalo bu xabarni tekshirib ko'rishligimiz. Bu xabar haqiqatda bormi, rost xabarmi, to'g'ri xabarmi, buni tekshirib bilib, undan keyin rost bo'lsa boshqalarga aytishligimiz mumkin bo'ladi. Yolg'on gapirishning turlaridan yana biri turli xil gaplarni hadis deb talqin qilishlik. Norasmiy saytlardan, ijtimoiy tarmoqlardan, internet tarmoqlaridan olayotgan xabarlarni bu hadis ekan deb turib, har xil gaplarni hadisga yo'yishlik holatlari ham odamlar orasida ko'payib ketyapti. Inson biror bir ishni qilishlikka yoki qilmaslikka qasam ichgan bo'lsa, men bu gapni aytmaganman deb turib, qasamdan tonishlik ham yolg'onning ko'rinishlaridan biridir. Ko'rmagan tushni ko'rdim deyishlik yoki ana shu o'zining tushini aytib berish vaqtida orasiga bo'lmagan gaplarni ham, bo'lmagan narsalarni ham qo'shib yuborishlik bu ham kishining yolg'onchi ekanligini isbotlaydigan bir holatdir. Har qanday holatda yolg'ondan, yolg'on gapirishdan, yolg'on amallarni qilishdan ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Yolg'on o'zi nima? Odam nima sababdan yolg'on gapiradi? Bu haqida ilmiy asoslangan fikrlar bilan tanishamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bu mavzuni rahmatli shayximiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning ruhiy tarbiya kitoblariga asoslangan holatda va psixolog Valeriy Senelnikovning Dardingni sev kitobiga asoslangan holatda sizlarga yoritib berishga harakat qilaman. Yolg'on illat va bu illatga kasallik sifatida qaraydigan bo'lsak, bu kasallikni oldini olish mumkin yoki bu kasallikni o'zini muolaja qilish mumkin. Sizlarga buni tushuntirib beradigan bo'lsam, yolg'onni qo'llovchi inson birdan bir maqsadi jamiyatdagi o'z o'rnini saqlab qolish, obro'sini saqlab qolish va atrofdagilarga yoqish. Sabablarida esa asosiysi qo'rquv turadi. Qo'rquv nimaga asoslangan bo'ladi? Jiddiy tazyiqlarga, taqiqlarga ko'payib ketganligidan va jazoga, ya'ni jazoni, jazolanishini oldini olish maqsadida tinglovchiga yolg'on so'zlashni boshlaydi. Yolg'onni asoslari mavjud. Yolg'onchi nimaga asoslanib yolg'on so'zlaydi? U manfaatini, o'z manfaatini ko'zlagan holatda ishi bitishi uchun yoki o'zini, nafsini himoya qilish uchun shu vaziyatdan chiqib ketish uchun yoki tinglovchini xafa qilib qo'ymaslik uchun yolg'ondan foydalanadi. Va yolg'onni tashqaridan bizga ko'rinib turadigan belgilari bor. Har doim ham namoyon bo'lavermaydi, lekin bolalarda buni oson payqash mumkin. Ularni ko'zlarini o'ynashi va qo'l harakatlarini pala partishligidan bilib olishimiz mumkin. Endi inson nima uchun
yolg'on bilan vaziyatdan chiqishini ko'rib chiqsak. Inson uchun yolg'on vasvasadagi ishonchsizlik ong mahsuli bo'ladi. Rostgo'ylik xotirjam o'ziga ishongan ong mahsulidir. Demak, biz xotirjam yashashimiz uchun rostgo'ylikdan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Demak, yolg'ondan foydalanmasligimiz uchun biz ongimizni ilm nuri bilan to'yintirishimiz kerak bo'ladi. Har bir vaziyatga xolisona baho berish uchun bizga yaxshilik va yomonlikka to'g'ri baho berish kerak bo'ladi. Chunki insonda shunday vaziyatlar bo'lishi mumkinki, u shu vaziyatni 3 ta ruxsat berilgan holatida yolg'ondan foydalanish kerak bo'ladi. Shu vaziyatdan boshqa holatda u rostgo'y, ya'ni yaxshilar qatorida rostgo'ylikdan foydalanish kerak bo'ladi. Xolisona baho berish uchun esa insonda yolg'on va rostgo'ylik haqida to'g'ri ma'lumoti, ilmi bo'lishi kerak. Ilm ziyo nur bo'lib, ilm yetib turgan joy yorug'lik va u yerda yaxshiliklar yaratilinadi. Ilm yetib kelmagan joy qorong'ulik va u yerda yomonliklar, ya'ni gunohlar yuzaga keladi. Demak, yolg'on ilmsizlikning asoratidir. Aslida eng katta yolg'on ichki yolg'on bo'lib, bu o'z-o'zini aldashdir. O'zi uchun zarur bo'lgan narsalardan atrofdagilar uchun voz kechish, o'zini xohishlari, qiziqishlari va o'zini nafsi dunyo va oxirati manfaati yo'lidagi zarur bo'lgan narsalarni ortga surish. Bunga ilm ham misol bo'la oladi. Hammamiz harakat qilishimiz kerak, o'zimizga kun davomida ziyo nuridan bahramand bo'lishga. Har bir yolg'on keyingi haqiqatni, ya'ni keyingi vaziyatni o'ziga chaqirib oladi. Biz bir narsani bilishimiz kerakki, farishtalar har bir gapimizga amin deb turadi. Demak, biz o'z tilimizga mas'uliyat bilan yondashishimiz kerak bo'ladi. Yolg'on gapirayotganimizda shu yolg'on vaziyatni keyin chaqirib olishimizga tayyor bo'lishimiz kerak. Chunki farishtalar amin degandan so'ng bu vaziyatga biz o'zimiz yo'liqib qolamiz. Demak, o'ylab-o'ylamay gapirilgan har bir yolg'on hayotda haqiqatga aylanib qolishi mumkin. Shuning uchun biz til ofati hisoblangan yolg'ondan saqlanishimiz kerak. Ayni mavzuda yana bir ma'lumot. Qadimgi yunonlar tish og'rig'ini yolg'on gapirish alomati deyshgan ekan. Xulosa o'zingizdan. Keyingi ko'rsatuvimizda farzand tarbiyasi va unda e'tibor qaratish kerak bo'lgan jihatlar haqida suhbatlashamiz.